respublika ma'naviyat va ma'rifat markazi viloyat bo'limi viloyat ma'naviyat va ma'rifat kengashi qori niyoziy nomidagi o'zbekiston respublikasi pedagogika fanlari ilmiy tadqiqot instituti ta hamda andijon davlat universiteti hamkorligida yangi ma'naviy makon yaratish ma'rifatli jamiyat qurish sari shiori ostida ma'naviyat va ma'rifat forumi bo'lib o'tdi forum davomida mehmonlar muhammad yusuf ijod maktabiga tashrif buyurdilar hamda andijon farzandi iste'dodli shoir muhammad yusufni xotirlash maqsadida uning haykali poyiga guldasta qo'ydilar maktab direktori tashrif buyurgan mehmonlarni ijod maktabi bilan yaqindan tanishtirdi bu yerda o'quvchilar uchun yaratilgan sharoitlar va ularning erkin ijod qilishlari uchun berilgan imkoniyatlar tashrif buyurganlarda ham katta taassurot qoldirdi mehmonlarga xush kayfiyat ulashish maqsadida yosh <laughs> iste'dod egalari o'zlarining ijod namunalaridan o'qishdi bugungi o'tayotgan forumdan <laughs> shu narsani biz seminarda ma'naviyatchilarimizga o'rgatyapmizki <laughs> bolalarimizga maktablarimizga kirib borish kerak ma'naviyat butunlay boshqacha shakllanishi kerak ana o'shandagina farzandlarimiz o'rtasida tarbiya ham ta'lim ham eng yuqori darajaga yetadi muhtaram prezidentimizning haligi maktablarga quchoq ochib boraylik degan shiori ham bugungi kunda ma'naviyat uchun aytilgan deyman ma'naviyat demak yuqori bo'lsa farzandimiz yuqori bo'ladi bunday farzandlardan kelajakni kutsa bo'ladi tadbirning asosiy qismi esa andijon davlat universitetida bo'lib o'tdi tadbir avvalida ishtirokchilar uchun ijtimoiy roliklar namoyish etildi shundan so'ng viloyat ma'naviyat va ma'rifat kengashi mas'ul kotibi respublika ma'naviyat va ma'rifat markazi viloyat bo'limi rahbari abdulhamid nurmatov forumning asosiy qismini ochiq deb e'lon qildi forum davomida viloyat ma'naviy ma'rifiy hayotida faol ishtirok etib kelayotgan respublika ma'rifat targ'ibotchilari jamiyati a'zolari shuningdek ustozlar umumta'lim maktablari ma'naviy ma'rifiy ishlar bo'yicha direktor o'rinbosarlari tashakkurnoma va esdalik sovg'alari bilan taqdirlandilar ushbu e'tirof ularning kelgusi faoliyatiga yanada ilhom bag'ishlaydi desak yanglishmaymiz tadbir davomida biz ma'naviy kuchni va bilimni qanday olamiz degan savol yuzasidan forum ishtirokchilari o'z fikrlarini bildirishdi joylarda o'tkazilayotgan bu kabi ma'naviyat forumlari ma'naviy makonda ma'rifatli jamiyat qurishga xizmat qilib kelmoqda